Oldin простыня, покрывал larimizni парной dazmolda dazmol qilib yotinglar deymiz. Nimaga? Sinamoqqa mana tinglovchilarimiz ko'rib turgan bo'lsa, o'sha yotgan joyingizda bitta sochingizni oling, клеёнка paketchaga solib, bir laboratoriyaga olib boring. Mikroskopi bor joyga borib, pulni bering, shuni ko'rib ber deng. 10 000 barobar, 20 000 barobar qilib haligini sochni kattaytirganda sochimizda nimalar bo'ladi? Shaffof rangdagi havo kanachalari bo'ladi. Bu mana ko'pchilik aytadi, yaxshi uxlolmayman, domla, ertalab turishga qiynalaman, xuddi ko'rpaga yopishib bo'lgandek bo'laman, energiya olmayman, lekin uxlamadim deydi. 12 soat uxladi, hurraga otishi mumkin, lekin ertalab turishga qiynaladi. Nimani hisobiga? O'sha bizni yotoq joylarimizda shaffof rangdagi havo kanachalari bosib ketgan. Uni mikroskopda ko'rinadi. U go'sht yemaydi, qon so'rmaydi, u sizni energiyangizni so'radi. Yo'q, e? Bu laboratoriya tekshirib o'tgan narsa. Endi sinamoqqa mana tinglovchilarimiz bugun yotishdan oldin парной dazmol bo'lmasa, oddiy dazmol ham bo'laveradi. Haligi suv purkatib, bitta dazmol qilib, bitta uxlab ko'ring. 5 soatda ko'zingiz chirk eta ochadi, shu quvvat bilan uyg'onasiz.